Qo'qon shahrida og'ir xastaliklarga chalingan ijtimoiy muhofazaga muhtoj fuqarolarga beharas yordam ko'rsatildi. Kechiktirib bo'lmaydigan ayrim holatlarda hayot-mamot masalasi kun tartibida bo'lgan holatlar uchun asosan qimmat dori vositalari, ayniqsa farzandini xastaligida aziyat chekib turgan fuqarolar dardiga malham bo'ldi. Aniq tashxisini bo'lgani yo'q, lekin leukositlar kamayib ketib, ko'payib ketib, trombositimiz tushib ketdi. Mablag' tomonidan doriga yetkazilmay qolib, keyin shu hokimiyatga chiqib, iltimos qilib so'radi, moddiy yordam so'raganida davlatimiz hozir bilan yurtboshimizga rahmat, chunki mana dorilar berishyapti. Oliy Majlis huzuridagi fuqarolik jamiyati institutlarini qo'llab-quvvatlash jamoat fondi grantlari asosida ajratilgan dori vositalari egalariga topshirilar ekan. Mamlakatimizda davlatimiz rahbarining rahnamoligida amalga oshirilayotgan insonparvar siyosat, fuqarolar farovonligi yo'lida qilinayotgan ezgu amallar e'tirof etildi. Davlatimiz rahbari tashabbuslari bilan Oliy Majlis huzuridagi fuqarolik jamiyati institutlarini qo'llab-quvvatlash jamoat fondi ko'magida Farg'ona viloyati Qo'qon shahrida faoliyat yuritayotgan Saxovatli insonlar xayriya jamoat fondi tomonidan 20 nafar dori-darmonga ehtiyojmand oilalarga onkologik kasalligi bolalarga dori vositalari tarqatilyapti. Joriy yilda ushbu grantlar yuzlab fuqarolarga yordam ko'rsatish imkonini berdi. Bugun o'tkazilgan saxovat tadbiri natijasida ushbu binoni tark etib ketayotgan fuqarolar yelkasidan tog' ag'anadi. Ko'zlarida baxtli va farovon hayot uchquni va ertangi kuniga ishonch paydo bo'ldi. Ulug'bek Narboyev, Yelena Melixova, Qo'qon shahar hokimligi axborot xizmati uchun.